Bitta zo'r variant chiqib qoldi, akalar. Sergeli yangi Darxon birga kelganmiz. Qaranglar, shundoq burninglarni tagida maktab, bog'cha joylashgan bo'ladi. 16 qavatli новостройка дом ni 4-qavatda joylashgan. Полноценный 3 xona, 75 kvadrat metrli xonadon topib qo'yganman, akalar. Narxini videoni oxirida aytaman, videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Qaranglar, men turgan joyim bu balkon bo'ladi. Bu спальня miz bo'ladi, radiatorlari bor, госремонт holatda, akalar, uy egalari yangi lyustra qo'yilgan. Ya'ni har bitta xonaga yangi lyustra qo'yib berishgan. Ko'rishingiz mumkin, uzun koridor. Mana bu tarafimizda yana bitta xonamiz bor. Buni xohlasanglar детский qilinglar, xohlasanglar mana bunisini детский qilinglar. Tabiiyligiga qarab планировка sini, ya'ni qaysi xona nima qilishni o'zinglar ajrataverasizlar. Mana bu tarafimizda kattagina mehmonxona, yangi lyustra qo'yilgan. Ko'rishingiz mumkin, radiatorlari, tarketlari hammasi чёткий holatda turibdi. Endi xohlasanglar обой qilib olasizlar, xohlasanglar shu holatda yashasanglar ham bo'ladi. Bu yoq tarafimiz asosiy eshikdan kiraverishimiz bo'ladi. Domofonlarigacha bor, umumiy санузел imiz bo'ladi, akalar, совмещенный holatda ko'rishingiz mumkin va ayollarimizni sevimli bo'lgan oshxonasi, gaz plitalari bor. Xo'p, mana bu yerga oshxona mebellar nimasiga kafel qilingan, поджиг qilib, двухконтурный котел, gaz счетчик lari, stabilizatorlari, tok o'lchaydiganlarigacha bor. Yangi romlari, akalar, абсолютно yangi, hali hech kim yashamagan. Qaranglar, akalar, podyezdimizni ko'rinishi bo'ladi. Ikkita lift joylashgan, bittasi грузовой, bittasi пассажирский bo'lyapti. Xo'p, podyezdni balkondan chiqqanimizda bu podyezd oldi tarafi bo'ladi. Ko'rasizlar, podyezddan kirib kelaverish, pastda детский площадка, hamma narsa bor. Ko'rasizlarmi? Aholi qaranglar, bu yerda вообще qo'shnilar zo'r ekan. Hamma yoq tozalab, sipir-sidir qilib, вообще gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, xonadonimizda mana shundoq liftdan chiqqanimizda chapga yurganimizda ko'rishingiz mumkin, mana xonadonimiz mana bu yerda joylashgan bo'ladi. Akalar, bu xonadonimizning bitta kichkinagina aybi bor, qaranglar. Mana bu xonamizda chirog'i. Endi mana bu yonidagi xonadan chiroqni yoqamiz. Xonamizdan chiroq yondi. Bu elektrik xatosi, bu endi мелочный narsa. Buni joyida hal qilsa bo'ladi. Akalar, 3 xonali полноценный xonadonimizni ko'rdinglar. Shundoq burninglarning tagida maktab, bog'cha joylashgan, balkoniga ega. Umumiy maydoni keladigan bo'lsa, 75 kvadrat metrni tashkil qiladi. Kadastr hujjatlaridan muammo yo'q. 16 qavatli новостройка ni 4-qavatida joylashgan. Endi narxi keladigan bo'lsa, xonadonimizning narxi вообще шоколад narxida sotilyapti, akalar. Стартовый narximiz 59 900 deb baholab